Assalomu alaykum, qadrli Transformers Education kanali obunachilari hamda men ixtirochiman loyihasi qatnashchilari. Bugungi video murojaatimiz men ixtirochiman loyihasiga bog'liq hisoblanadi. Bu loyiha qachon tugaydi? Birinchi bosqich yoki bo'lmasa ikkinchi bosqich shu haqdagi savollarga javob berib o'tamiz. Kuni kecha 3-aprel 23:59 gacha bo'lgan vaqt mobaynida qabul jarayoni o'z nihoyasiga yetdi. Ya'ni o'sha bugungi kunda hozir o'sha qabul qilingan o'sha kungacha qabul qilingan videolarning montaj qilib kanalga joylash ishlari olib borilmoqda. Yana 3 kun mobaynida, ya'ni 26-aprel kuni 23:59 gacha bo'lgan vaqt mobaynida birinchi bosqich jarayon bo'lib o'tadi. Birinchi bosqich, ya'ni promotorlar yig'ish jarayoni. Bu bosqichda siz 500 tadan ziyod promotor yig'ishingiz kerak, ya'ni 500 tadan ziyod promotor yig'a olsangiz siz ikkinchi bosqichga o'tasiz. Buning uchun sizda yana 3 kun vaqt bor. Siz tezroq harakat qiling va ikkinchi bosqichga o'tishga harakat qiling. Men ixtirochiman tanlovda barchaga omad tilab qolamiz. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.